Yes, yes, yes. Voy, ey, dadasi, kech bo'lganda qayerga ketyapsiz? Eringni ammasiniki ketyapman. Komil yerini haydab bering. Aqshda balo bormi yer haydab? A qor yog'maganiga Komil karam ekaman deyapti. Haydab ber yerimi deyapti. A juppa jup qilib bor, o'tir ko'zing kelaymi o'la. Poponam hozir kelaman. Yo, bismillah. Toycha osharman qilma. Yer haydasang kuz hayda, kuz haydamasang 31-dekabr kuni hayda. Ye, ye. Tiptoe through the window. Ye, ye, ye. Ya, astagfirullah. Ya, astagfirullah. Become tiptoe. Voy, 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 qo'yog'im chiqib qoladi. Voy, voy. Through the tulips. Jon opa, mendan nima xohlaysiz? Atalam chiqib qoldi, meni qo'rqitmang. Ya qanaqa opa? Xotiningizmi? Sizga ovqat olib keldi. Ye, ko'zing go'laymi o'lgir? Basharangga nima surib olding? A ertaga dugonalarim bilan o'tirishimiz bor, shunga chorniy maska qilib oldim. A bo'pti, ovqat olib kelishga olib kelsa, endi bitta ishdan ham olib kel. Bu ho'ljay muzlayapti. Biz o'zbeklar replarmiz, rep bo'lmasak ham sheplarmiz. Ye! Tiptoe through the window. Opa yarim kecha sut qatorda nima qilyapti? We're all become tiptoe. Uka, qabriston mahallaga tashlab qo'ying, tomog'im bo'g'ilib qolgan. O'tiring xola, o'tiring. Assalomu alaykum xola. Va alaykum assalom. Rushnoy tushirmabman. Bismillahirrohmanirrohim. Oh, tiptoe from the garden. Uka, tishlaymi? Through the tulips with Jon opa, iltimos tushun, men yo'nalishim o'zgarib qoldi. Men boshqa taraf bilan ketadigan bo'lib qoldim. Uka, mahallamga olib borib qo'ying. Tushing opa, iltimos tushing. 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 Jon opa, meni nimaga qo'rqitaveryapsiz? Atalam chiqib qoldi, mendan nima xohlaysiz? E, befarosat, birov eshigi etagimda qisib qoldi. To'xta desa to'xtamaysan. Bitta o'rtog'im mashinada ketayotsa, orqadan nimadir tiqir tiqir qilibdi-da. Yo'q. Shuni orqaga qarasa, oppoq nimadir turgani ichida. Yo'q. Bolani yuragi yorilib, paq yorilib ketdi. Ha, qo'rqitishma, vahimani uyassanlar. Bo'pti, men ana chakalakzordan ketaman, odamni yuragini tushir, nima kerak? Qo'rqma, qo'rqma. Orqadan nimadir tiqir tiqir qilibdi-da. Keyin orqaga shundoq qaragan ekan, oppoq nimadir turgan ekan. Orqaga qaraverma. O'zbeklar replarmiz.